Assalomu alaykum. Toshkent telekanali Toshkent shahar hokimligi bilan hamkorlikda ochiq muloqot turkumidagi ko'rsatuvlarni davom ettiradi. Bugun studiyamizga maktabgacha va maktab ta'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Demak, dasturimizni boshlaymiz. Bizni tomosha qilib turgan tele tomoshabinlar ekranlarda namoyish etilayotgan 214 16 97 214 16 98 telefon raqamlari orqali biz bilan bog'lanib, o'zlarini qiziqtirgan savollarni berishlari mumkin. Shuningdek, ochiq muloqot TV bot Telegram manzilimiz orqali ham o'z fikr mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz avvalida muxbirlarimiz tomonidan tayyorlab kelingan aynan shu mavzu yuzasidagi lavhani namoyish etamiz, so'ngra suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Yoshlar millat kelajagi. Ularga ta'lim tarbiya beradigan maskanlar esa bog'cha va maktablardir. Xo'sh, xalqimiz bu ta'lim maskanlari faoliyati haqida qanday fikrda? Shu savolga javob topish uchun kichik so'rovnoma o'tkazdik. Uncha o'zgarish katta bo'lyapti asosda. Yaxshi tomongami? Ha, yaxshi tarafga. Singillarimda darsliklar o'zgargan. Juda chiroyli, mantiqiy savollar ko'p qo'yilgan darsliklarga ham. Shu taraflari keyin zamonaviylashgan chekka qishloqlarda ham bog'chalar qurilgan. Hozirgi kunda har bir mahallada eng chekka qishloqlarda ham bog'chalar bor. Uncha yaxshi deb o'ylamayman misol uchun. Nega? Chunki o'zim ukam ham o'qiydi. U anaqa o'qishga ja anaqasi yo'q-da, chunki onlayn bo'lgani uchunmi orada-da. Onlayn bo'lgani uchun uncha ta'lim susaygan deb o'ylayman. Darslar qilinmay qolgan, umuman darsga qiziqishi yo'q. O'qituvchilar so'ramaydi, biroq so'ramaydi. Nimaga ikki olasan, kundaligini olib kelmaydi bola. Ko'rsatmaydi. Uydagilarni ham aybi emasmi? Uydagilarni ham aybi deysiz, endi to'g'ri uydagilarni ham aybi bo'lishi mumkin, lekin ko'p maktabda anaqa bo'ladi-yu. Bola maktabda ko'proq bo'ladi uydagilarga nisbatan. Ota-onaga telefon qilmaydi o'qituvchi. Nimaga telefon qilmaydi? So'rash kerak, uyda nima muammo? O'rtacha, yuqori ham deya olmayman, past ham deya olmayman. Tani sifati yaxshi, o'zim masalan tarbiyachi bo'lib ishlayman. Hammasi juda yaxshi. Tarbiyachilikda hujjatlari sal ko'pligini hisobga olmasak, bolalarni o'zi oilasida shu ota-onasini sal bog'cha nimasiga aralashishi bor-ku. Bog'chani bolaga, bolani bog'chaga berdim, shu nimada tarbiyachilarga ishonib bersa, gap-so'zlar ko'paymasa, shu yaxshi. Tarbiyachilar ham bolalarni yomon ko'rib nima qilmaydi, yaxshi bo'lsin deydi. Har xil bola bor. Indamasangiz boshqa bola unga qarab erkinlikni xohlaydi. Hammasi yaxshi, lekin biz uchun faqat repetitordan biz ta'lim olyapmiz. Men nevaralarimni faqat men Toshkentda o'qib ketyapman repetitorda. Shu repetitorni olamiz. Bog'chalardagi yaxshi, hozir xususiy bog'chalar ko'p ochilgan. O'shanga qarab oldingida davlat bog'chalariga aytsa, xususiy maktablar ochilgandan keyin sharoitlar ham ancha ko'p ko'payapti. A'lo darajada emassan. O'qituvchilarning dars berishiga albatta o'zimizda ham o'quvchilarda ham ayb bor, lekin o'qituvchilar shunga esa qiziqtirish, shunaqa narsalar yo'q. Davomatlarini ham tekshirib turadi ustozlari, telefon qilib ulangan nimalariga telegramlardan xabardor bo'lib turamiz. Qo'shilib qo'shilib bilmaydi, ko'paydi ko'paytirib bilmaydi, yoshni bilmaydi bir xillar. Ta'lim sifati yaxshi, o'quvchilarga bog'liqda hammasi qanaqa qilib o'ziga o'zlashtirishi. Endi hozirgi kunda hamma global muammo internet bo'yicha bo'lib ketdi. Internetga hamma rujuq qo'yib ketdi-da. O'shaning uchun o'quvchini o'ziga bog'liq qanaqa qilib o'ziga qilish. Maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyati reja asosida tashkil etilib, ularning moddiy texnik bazasi nazoratga olinadi. Pedagog tarbiyachilar mahorati oshirib borilishi ta'lim sifati yuqori bo'lishini ta'minlaydi. Bugungi kunda Toshkent shahrida jami maktabgacha ta'lim tashkilotlari soni 932tani tashkil etib, shundan 495tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 9ta davlat xususiy sherikchilik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti, 53ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti va 375ta xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etadi. Toshkent shahridagi 3-7 yoshli jami bolalar soni 194782 nafarni tashkil etib, shundan 151652 nafari qamrab olinib, qamrov 77.9% tashkil etmoqda. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalarni xavfsiz va sog'lom ovqatlantirish maqsadida yil davomida 3ta katta shahar seminari tashkil etildi. Bundan tashqari Toshkent shahar sanitariya va epidemiologik jamoatchilik markazi bilan hamkorlikda 165 nafar oshpaz va hamshiralar sanminum o'quv kurslarida o'qitildi.
Toshkent shahar maktabgacha ta'lim bosh boshqarmasi ishchi guruhi tomonidan maktabgacha ta'lim tashkilotidagi tarbiyachilar uchun yo'l harakati xavfsizligi qoidalarini o'rgatish maqsadida uslubiy o'quv metodik qo'llanma ishlab chiqildi. Mazkur qo'llanma respublika muvofiqlashtirish kengashidan tasdiqlanib, bugungi kunda respublika miqyosida ommalashtirilish rejalashtirilgan. Shundan so'ng Yangi hayot tumanidagi 124-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga bordik va sharoitlar bilan tanishdik. 124-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 3-oktyabrda Yangi hayot tumanining Yangi Choshtepa mahallasida qurib foydalanishga topshirilgan. Ushbu tashkilotimizning quvvati 360 o'ringa mo'ljallangan. Hozirgi kunda tashkilotimizda 12 guruh o'z faoliyatini olib bormoqda. Davlat standart asosida barcha ta'limiy jarayonlar, ta'limiy faoliyatlar va shu bilan birgalikda ingliz tili, rus tili to'garaklari faoliyat olib bormoqda. Tashkilotimizda shu bolalarni har tomonlama sog'lom rivojlantirish uchun barcha sharoitlar mavjud. Tashkilotimizda 12 faoliyat olib borayotgan guruhlar uchun o'yin maydonchalari mavjud bo'lib, maydonchalarda bola hayot xavfsizligiga alohida e'tibor qaratilgan. Demak, tashkilotimizning binosi o'ziga xos dizaynga ega bo'lib, yumaloq shaklda qurilgan va tashkilotimizda burchaklar mavjud emas. Tashkilotni dizaynida yorqin ranglarga alohida e'tibor qaratilgan. Bu ham bo'lsa bolajonlarni o'ziga qaratadi, ya'ni u qiziqishini orttiradi bolajonlarni ta'lim faoliyatiga ham o'z ta'sirini ko'rsatadi. Uzoqqa bormasdan shu tumandagi 329-chi maktabga kirib vaziyatni o'rgandik. Butun respublikamizda bo'lgan singari bizani 329-chi maktabimizda ham kasb yo'naltirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Bizning maktabimizda tikuvchilik, pazandachilik, duradgorlik, ham kulolchilik, hamda sartaroshlik kasb hunar o'qishi yo'lga qo'yilgan. Bunda bolalarni qiziqishi hamda ularni talabiga ko'ra, masalan, duradgorlik, kulolchiligimiz bor. Kulolchiligimiz albatta dars mobaynida ham ilgari ham o'tilgan edi. Hozirgi kunda, demak, o'quvchilarning talabiga ko'ra, yana ham ko'proq o'tilishi yo'lga qo'yilgan. Bolalar, demak, 1 yil mobaynida o'qishi natijasida shu kasblarni mukammal o'rganish xususiyatiga ega. Qizlarimiz juda ham pazandachilikka qiziqishadi, hamda o'g'il bolalarimiz sartaroshlik, ya'ni sochlarini kesish, ularga ishlov berish hamda turmaklashni ham o'rganib borishmoqda. 2157 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. Lekin bu maktabimiz 1680 o'ringa mo'ljallangan maktab. Shunga qaramasdan o'quvchilarimiz 1857 nafar o'quvchilarimiz turli xil to'garaklarga jalb qilingan. Katta sinf o'quvchilari hozir darsda. Darsda. Hozirgi paytda, demak, 10-11 sinf o'quvchilarimiz darsda ingliz tili xonasida dars o'tmoqda. Kirib ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. 4-chi qavatga chiqib, kichik bir sinfxonaga kirdik. Aytilishicha, bu yerda 2 sinf birgalikda qo'shib dars o'tiryapti. Ahvol esa havas qilarli emas. Ko'ring, xulosa o'zingizdan. Voy! Ustingligini ech, ular jismoniydan chiqdi. Hop. Nima qoldi umrida? Maktab tartibining formiga bo'ysinmagan. Ha. Ashuna qilib, qo'ya olmaydi. Nargni menga gap qaytarasan, nimaga? Sababli bo'ldi. Nechinchi sinfda bo'lasiz? 10. 10. Hamma kelgan? Bitta sinf. Malika oshirishga ketganda o'qituvchisi qo'shishgan edi. Dada, o'g'il bolalar qo'yibmi? Katta sinfda yo'q. Yo'q, bizdan xohlaysiz. Hozir to'g'irlab qo'y, mangacha to'g'irlasang bo'lasizmi? Kimda olmang? Chunki anaqa o'qituvchisi yo'q bo'lgandan keyin xona yo'q. Nima qilaman? Nechi maktabim? Ota-onasini chaqirmayman. Birinchi vaqt kelib qo'yman. Emana qara, ajga qo'ygan. Nima formasiz kelyapti o'g'lim? Ha. Nima qilaman? Bo'ldi, jim. Jim. Shu yo'q, ana qilamiz. Shu qiz. Muhbirlarimizga rahmat. Lavha uchun endi suhbatimizni davom ettirsak ham bo'ladi. Jamila opa, mana lavhada boshida muhbirlarimiz tomonidan kichik so'rovnoma o'tkazildi. Aynan shu so'rovnomada shu maktabgacha ta'lim tizimida faoliyat ko'rsatayotgan pedagog xodimamiz maktabgacha ta'lim tizimida hujjatbozliklar ko'p,
ayrim paytlarda mana masalan ota-onalarni aralashuvi ham bor, shu ham qandaydir jihatdan bir ishlarimizga ta'sirini ko'rsatadi degan fikrlarni bildirdilar. Umuman olganda mana masalan maktabgacha ta'lim tizimida qanday hujjatlar yuritiladi, buni tartibi qanday? Haqiqatan ham shu tarbiyachilar tomonidan berilayotgan ta'lim sifatiga buni ta'siri bormi? Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar, savolingiz uchun rahmat. Albatta, maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil etilgunga qadar qog'ozbozlik ko'p bo'lgan, lekin buning ustida ancha ish olib borilgan. Bugungi kunda unchalik qog'ozbozlik ko'p emas. Sanab o'tadigan bo'lsak, tarbiyachi tomonidan to'rttagina hujjat yuritiladi. Bu ham bo'lsa bolalarning ertalabki davomati va ularning sog'lig'ini tekshirib, filtr o'tkazish va kundalik rejaligi va albatta bolani rivojlantirish xaritasi. Bu bolani rivojlantirish xaritasini yuritishdan maqsad albatta ta'lim tarbiya berish jarayonida biz har bir bola bir individual shaxs, uning o'ziga yarasha iqtidorlari, o'ziga yarasha o'zlashtirish holatlari bo'ladi. Bu indikatorlar bilan ularni muntazam baholab boriladi. Ya'ni qaysi joyda masalan bolalarni nima deydi, oqsab qolayotgan yoki o'zlashtira olmayotgan joylarida biz bemalol mana shu rivojlantirish xaritasini nazorat qilib yuritish borish natijasida biz albatta bolaning o'sha kerakli bo'lgan joylar, ishlash kerak bo'lgan indikatorlarini bilib olamiz va bu albatta o'sha pedagoglar bilan hamkorlik hujjati orqali yana yuritib boriladi. Bu degani pedagoglar bilan bu psixologlarimiz, logoped defektologlarimiz, musiqa rahbarlari, jismoniy tarbiya yo'riqchilari, chunki bir xil bolamiz masalan qaysidir indikatorni bajara olmaydi. Masalan, joyida turgan joyida sakra olmadi. Bu bilan albatta kim ishlash kerak? Birgalikda jismoniy tarbiya yo'riqchisi ishlash kerak. Va mana shunga o'xshagan bir qator vazifalar. Bundan tashqari shu kundalik rejalarni yozib boradilar. Har bir ishni tizimli tashkil qilish uchun albatta pedagog o'zi uchun oldiga vazifani belgilab olish kerak. Bugungi kunda ilk qadam davlat dasturi asosida juda ko'p islohotlar, juda ko'p yaxshi ishlar amalga oshiriladi. Bu ta'lim sifatini rivojlantirishda juda katta ahamiyatga ega. Masalan, ilk qadam o'quv davlat dasturi asosida 5 ta markazida bolalar faoliyat olib boradi. Mana shuni tarbiyachi o'zining rejasida rejalashtirib oladi. Bu demak, bu oylik va haftalik mavzudan kelib chiqadi. Va mana shunda u o'sha rejasida yozib olib, o'sha bir hafta davomida bolalar bilan demak, markazlarda faoliyatini olib boradi va bundan tashqari frontal mashg'ulotlar bo'ladi. Ya'ni o'sha umumlashtiruvchi umumiy nima deydi, mukammal o'sha mashg'ulotni oxiriga nima deydi, mukammallashtirguvchi mashg'ulotlar bo'ladi. Demak, hujjatvozliklar ko'p emas. Hujjatvozliklar ko'p emas. Aslida bu hujjatvozlikka kirmaydi. Bu ta'lim sifatini ko'tarishga alohida nima deydi, yordam beradi. Chunki baribir har bitta masalan mana boyiga qaytib o'taman, bolani rivojlantirish xaritasida agar qo'lida o'sha nazoratni olib bormasa, bu bolani har kuni masalan 30 ta bolagacha guruhlarda bugungi kunda bola yursa, har bir bolani o'ziga yarasha nima deydi, rivojlanish yosh xususiyatiga qarab belgilab boriladi. Ana shunga qarab ular buni rejalashtirib borishadi. Rahmat. Dilorom opa, so'rovnomada ko'rdik, repetitorlar asosan masalan bolalarimizga hammamiz repetitorlarga beryapmiz deyishyapti. Bu nimadan dalolat beradi? Shu maktablarda shu ta'lim sifati bo'yicha ota-onalarning e'tirozlari bormi? Nimaga aynan shu repetitorlar orqali biz farzandlarimizni oliy o'quv yurtlariga kiritayapmiz degan so'rovnomada shunaqa javob bo'ldi. Bunga qanaqa izoh berib o'tasiz? Bugungi kunda barcha ta'lim maktablarimizda o'quvchilarimizni o'sha har bitta to'garakka qatnashishlari yoki o'zlari uchun qo'shimcha bilim olishlari uchun maktablarda har bir fan yo'nalishida to'garaklar tashkil etilgan. Endi ayrim ota-onalarimiz baribir shu maktabda tashkil etilgan fan to'garaklariga farzandlarini bermasdan shu baribir o'sha repetitorlarga farzandlarini jo'natish holatlari bo'lib turadi. Lekin barcha maktablarda har bitta fan yo'nalishi bo'yicha, masalan, matematika fani, ingliz tili fani, barcha fanlar yo'nalishi bo'yicha to'garaklar tashkil etilib, bepul to'garak maktabda har bitta fan yo'nalishida, chunki har bitta o'qituvchi o'z ustida ishlashi kerak. Bu degani masalan o'sha sinfda o'zlashtirmagan farz o'quvchilarni o'zini fani yo'nalishda to'garaklarda ular bilan alohida shug'ullanish kerak. Rahmat. Endi yana bir lavhaga qaytsak, Sergeli tumanidagi 329-chi maktabda 1680 o'quvchiga mo'ljallangan ekan shu maktab. Lekin ayni paytda u yerda 2157 nafar o'quvchi ta'lim olishayotgan ekan. Lavhada ham shu bo'yicha ma'lumot berishdi. Demak, 477 nafar o'quvchi ko'p.
Bu yakın atrofda başka ta'lim muassasalari yok mu? Nega aynan şu maktabda mana masalan ortiqcha o'quvchilar o'qishyapti. Birinchi savolim, ikkinchi savolim. Yukarı sınıftaki ders jarayonini ko'rdik. Hakikaten ham ikkita sınıf qo'shilganda ham davomat masalasida o'quvchilar kam kelmagan, forma masalasiga qaytmasa ham bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Sababi nimada? Balki haqiqatan ham o'quvchilar ko'payib ketganligi uchun ta'lim sifati tushib ketyaptimi yoki intizom sifati tushib ketyaptimi yoki o'qituvchilar yetishmaydimi? Sababi nima? Avvalambor 329-chi misol maktabimiz Yangi hayot tumanida joylashgan. Bu maktabga yonma-yon 330-chi sonli maktab ham bor. Demak, nima uchun bu maktabda o'quvchi soni oshganligi ota-onalarni shu maktabga nimasi talabi kuchli. Çünkü o maktabda mesela bizde maktab rahbarını bilamiz, juda ham tashkilotchi, mana ko'rdingiz, o'tta tashkil qilingan o'sha maktab o'quvchilarini nimalarga, to'garaklarga, kasbiy yo'naltirish nimalariga jalb qilinishi juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Endi bu yerda hozir lavhada ko'rdikki, o'qituvchi malaka oshirishga ketgan degan nimalar keltirildi-da. Bunda maktab ma'muriyatini o'sha o'quvchilari bo'yicha zavuchlarimiz sal xatolikka yo'l qo'yishgani, chunki agar o'qituvchi malaka oshga ketadigan bo'lsa, bu o'quv yilini boshidan qolaversa, har bitta o'quvchini malaka oshirishi 5 yillik malaka oshirish jadvali oldindan ishlab chiqilgan bo'lishi kerak edi. Demak, agar o'qituvchi malaka oshirishga ketgan bo'lganda, o'qituvchini o'rniga albatta boshqa fan o'qituvchisini biriktirish kerak edi. Demak, bugungi kunda bosh boshqarma tomonidan ham maktablarimizda shunaqa holatlarni bo'lmasligini oldini olish uchun ishchi guruhlar tashkil qilingan. Har bitta tumanga o'sha boshqarma boshlig'ini ko'rsatmalari bilan xodimlar biriktirilib, mana shu holatlar bo'lmasligini oldini olish uchun ancha ishlar yo'lga qo'yilib kelmoqda. Qarang, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati bergan ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yil davomida poytaxtimizdagi maktab o'quvchilari orasida olib borilgan tadbirlar davomida 164 ta noqonuniy sovuq qurollar aniqlangan. Mobil telefonlarda 291 ta pornografik mahsulotlar va 18 ta zo'ravonlikni targ'ib etuvchi lavhalar aniqlangan. Albatta, bu o'quvchilarning ota-onalari yoki o'rnini bosuvchi shaxslarga ma'muriy kodeksining 47 moddasiga asosan ma'muriy bayonnomalar tuzilgan. Men bitta narsaga e'tibor qaratmoqchimanki, bu raqamlar nimadan dalolat beradi? Shu maktablarda intizom susayib ketganligidanmi yoki ota-onalar bugungi kunda o'zlarini farzandlariga e'tibori susayganmi? Nimadan deb o'ylaysiz? Qarangmi, bu agar raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 164 ta noqonuniy sovuq qurollar. Ularning orasida mana masalan kastetlarmi, boshqa mahsulotlarmi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, har bitta o'quvchini o'sha tarbiyasi uchun ham maktab ma'muriyati, fan o'qituvchilarimiz yoki o'qituvchilarimiz javobgar bo'lsa, shu bilan birgalikda ota-onalarimiz ham mas'ul. Chunki agar farzandi uchun maktabga ketayotganda o'sha farzandini sumkasida nimasida nima narsalar bor deb baribir nazorat qilishimiz kerak. Bugunda mana masalan o'sha kichkinagina o'quvchimiz qo'lida ham katta shunaqa iPhone telefonlarni olib berib qo'yishgan. Bu menimcha o'sha o'quvchilarni nimasida har xil narsalarni nima qilish, internet orqali kirish, boshqa qilish, chunki zamon o'zgaryapti, o'sish bo'lyapti. Farzandlarimiz bizdan-da ko'proq o'sha telefonda ko'proq o'tirdi. Buni o'tiradi, buni maktab ma'muriyati ham maktabga kelganda o'sha telefonlarini o'chirib qo'yishi yoki har zamonda bir o'sha maktabda ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha rahbar o'rinbosarlari bor, bular nazorat qilishimiz kerak. Agar shunaqa holatlar bo'lganda albatta ota-onani ogohlantirish kerak. Endi ota-onalarga mana ogohlantirish bo'lsa 147 bo'yicha jarimalar nima deydi? Jarimalarga tortilyapti. Lekin baribir bunaqa holatlar aniqlanadi. Yo'q, bu holatlar aniqlanishini biz oldini olishimiz kerak, to'g'rimi? Bibidan opa, nima deb o'ylaysiz? Mana masalan, mobil telefonlardan foydalanishni cheklash bo'yicha masalan qaror chiqqan, to'g'rimi? Ta'lim muassasalarida. Demak, ta'lim muassasasiga kirgan o'quvchi mobil telefonni maxsus joylarga qo'yib, dars jarayonida undan foydalanmasligi kerak, to'g'rimi? Shu narsa maktablarda qat'iy rioya etilishi kerak. Nega bu narsa bugungi kunda shu maktablarda qat'iy rioya etilmayapti? Endi mana bu berilgan savolingizga avvalo mobil telefonlardan foydalanish deyilganda, hozir Dilorim opa ham aytib o'tib ketdilar, har bitta 1 sinfdan tortib 11 sinf o'quvchilarigacha bo'lgan o'quvchilarimizda mobil telefonlari har bittasida uchrab turadi. Endi maktabda olib qo'yish holatlari yoki bo'lmasa maktabda bironta nimada olib qo'yib qo'yiladigan holatlarda turli xil ota-onalar tomonidan e'tirozlar bo'layotganligi sababli biz shaxsiy buyumlariga
olib qo'yish holatlarini chekladik. Lekin aslida oddiy telefonlardan foydalanishga ruxsat berilgan. Mana bunaqangi iPhone yoki bo'lmasa Samsung katta telefonlardan foydalanish bu chegaralangan aslida. Lekin mana maktabda ta'lim tarbiya birinchi navbatda maktabda ta'lim beriladi, lekin tarbiya bu ota-onalar tomonidan berilishi kerak bo'ladi. Maktabdagi pedagoglarimizga mana hozir 329 maktab misolida ham ko'rishimiz mumkin. Davomati, maktabda o'tirgan o'quvchilarimizni kiyinish madaniyati, o'zini tutish madaniyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, albatta o'sha o'quvchilar uydan chiqib keladi. Uydan kelayotgan paytda ota-ona agar farzandiga e'tibor beradigan bo'lsa, kiyinishi, tutayotgan telefoni, o'sha aytayotganingizdek, telefonlarda uchrayotgan narsalar, sovuq qurollar yoki boshqa narsalar uchrayotganiga albatta ota-onalar ham e'tiborli bo'lsagina ta'limda rivojlanish bo'ladi, maktabda bir yuqori natijalarga erishishimiz mumkin. Bibidan opa, men sizning savolingizga bir e'tirozim bor. Mana masalan, maktabni, maktabgacha ta'lim tizimini va o'yinki boshqa muassasa tashkilotlarining o'zini ichki tartib intizomi bor, to'g'rimi? Ichki tartib qonun qoidalari bor. Shu hududga kirgandan keyin kim bo'lishidan qat'iy nazar o'shanga bo'ysunish kerak, to'g'rimi? Va ota-onalar farzandlarini maktabga berayotganda ham ana shu qonun qoidalariga bo'ysunaman deb qo'l qo'yib berishadi, to'g'rimi? Agar lekin bu bo'ysunaman deb qo'l qo'yib, hamma shu narsaga rozi bo'lgandan keyin yana qanaqa e'tiroz bo'lishi mumkin? Agar biz mana masalan ota-onalar e'tiroz qilyapti, mana shunaqa bo'lyapti, yana xuddi shu holat takrorlanaveradi, buni biz oldini ola olmaymiz. Endi bunaqa holatlar mana har bitta maktabda o'zini ichki tartib qoidalari mavjud. Ichki tartib qoidalarida bu pedagoglar uchun ham, o'quvchilar uchun ham ichki tartib belgilangan qoidalari mavjud bo'lib, har bitta ota-ona o'sha ichki tartib qoidalari bilan tanishgan bo'lish kerak bo'ladi. Mana shu maktabga farzandini berayotgan vaqtda i o'sha masalalar bo'yicha biz maktab ichki tartib qoidalariga rioya qilmagan holatlarda ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari mana shu o'quvchilar bilan shug'ullanadi. Ichki ro'yxatlarga qo'yiladi va hozir aytib o'tganingizdek, voyaga yetmaganlar komissiyasini 47-moddasi bo'yicha jarimalarga tortilish holatlari bo'ladi. Mana shunaqangi o'quvchilarimiz uchrab turadi. Hozir aytganingizdek, mana shu raqamlarimiz 1164 nafar o'quvchilarda uchrayotgan holatlar bo'yicha, demak, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosarlar ishlash kerak bo'ladi mana shu holat. Demak, hozirgi kunda bu o'rinbosarlar tomonidan olib borilayotgan ishlarni qoniqarli deya olmaymiz, to'g'rimi? Chunki bu raqamlar katta. Albatta. Endi 5 qo'l barobar emas. Har xil holat uchrab turadi Toshkent shahrida ayniqsa. Masalan, maktab rahbari shu telefonni olib qo'ygan oldingi yillari shunaqa sharoit qilinganida har bitta sinfda maxsus korobka chala qilinib, sinfdagi hamma o'quvchini telefonlari yig'ishtirib qo'yilgan edi. Endi ayrim ota-onalar men xavotir olyapman farzandimdan nima uchun telefonni olib qo'ydingiz deb maktab ma'muriyatiga e'tiroz qilib, janjal qilib ko'tarib kelgan ota-onalar ushlab turadi. Buning uchun shu ota-onalar o'rtasida ham tushuntirish ishlarini, mahallalarda ham borish kerak tushuntirish ishlarini. Faqat farzandni o'sha tarbiyali bo'lishiga, yaxshi bilim olishiga faqat maktab emas, mahalla ham har tomonlama kurashish kerak bunga. Demak, bunga kim ko'proq mas'ul deb o'ylaysiz? Birinchidan oila, ota-ona. Mahalla ham nazorat qilishi kerak. Keyin maktabda hamkorlikda qilish kerak bu narsani. Hozir qaysi bo'g'im yaxshi ishlamayapti? Endi har bitta o'z bo'g'imda o'ziga yarasha kamchiliklar bor. Yo'q, endi mana masalan hozir shu maktabda shunaqa holatlar bo'layotgan bo'lsa, qaysi bo'g'im yaxshi ishlamayapti deb o'ylaysiz? Ota-onalarmi yoki mahallami yoki maktabmi? Agar har bittamiz masalan ular yaxshi ishlamayapti, bular yaxshi ishlamaydi degan bo'lsak, natija bo'lmaydi. Natija bo'lmaydi. Lekin buni ham natija deb bo'lmaydi boyga bu raqamlarni ham. Endi mahalla ham masalan o'sha nima deydi ota-onalar bilan birgalikda ko'pchilik ota-onalar Toshkent shahrida ko'p uchraydi. Masalan, o'zimiz ham guvohi bo'lib qolamiz. Nima haqqingiz borsa telefonni olib qo'yishga, men xohlagan bola farzandimga xohlagan telefonni olib berishim mumkin yoki xohlagan kiyimda maktabga jo'natishim mumkin degan holatlarni o'zimiz ham guvohi bo'lganmiz. To'g'ri gapingiz. Lekin mana masalan qonun chiqqandan keyin hamma unga bo'ysunish kerak, to'g'rimi? Qaror bo'lgandan keyin hamma unga bo'ysunish kerak. Biz shunda bo'ysunsakgina bizani davlatimiz rivojlanadi. To'g'rimi? Agar bo'ysunmasak, hammamiz shu narsani buzaveradigan bo'lsak, unaqada biz natijaga erisha olmaymiz. Yana xuddi shunaqa raqamlarni kelgusi ko'rsatuvda yana e'lon qilib o'tiraveramiz, to'g'rimi? Farzandlarimiz o'rtasida o'sha jinoyatchilik yoki boshqa yo'llarga kirib ketishi oldini olish uchun mana hozir bugungi kunda barcha umumiy ta'lim maktablarimizda juma kunlarini tadbirlarni o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Bunaqa tadbirlar o'tkazishda o'sha o'quvchilarni darsdan keyingi vaqtlarida
maktabda turli tadbirlarga jalb qilish, o'sha tadbirlar davomida farzandlarimizga shunaqa sovuq qurollarning oqibatlari to'g'risida nimalar o'tkazib kelinmoqda-da maktablarda. Rahmat. So'nggi yillarda haqiqatan ham ta'lim tizimida juda ham katta islohotlar amalga oshirildi. Buni maktab ta'lim tizimida ham, maktabgacha ta'lim tizimida ham ko'rishimiz mumkin. Moddiy texnik bazasi yaxshilandi. Haqiqatan ham ta'lim sifati oshdi deya olamiz, to'g'rimi? Mana masalan, mening qo'limda aniq statistik ma'lumotlar bor. Respublika bo'yicha 2017-2022 yillar davomida zamonaviy o'quv dasturlari asosida 296 nomdagi yangi darsliklar, mashq daftarlari, o'qituvchining metodik kitoblari hamda darsliklar, mobil ilovalar yaratildi. Pedagoglarni yangi metodikalarga o'rgatish milliy markazlari tashkil etilib, uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasi orqali 87 ming nafar o'qituvchining malakasi oshirildi. Shu bilan birga o'qituvchilarning kasbiy malakasini oshirish uchun Rossiyadan 150 nafar, AQShdan 26 nafar tajribali pedagog malaka oshirish markazlari va maktablariga ishga jalb qilindi. O'tgan davr mobaynida respublikamizda malaka toifasiga ega bo'lgan o'qituvchilar soni 220110 nafardan 285059 nafarga yetkazildi. Yoki ularning xalq ta'limi sohasidagi ulushi 43.8%dan 55.9%ga yetkazildi. Biroq ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatamiz. Shu hamma darsliklarni ham, hamma chiqarilayotgan kitoblarni ham mukammal deb bo'lmaydi. To'g'rimi, Dalarampa? Men rejissyorlarimdan iltimos qilardik. Mana masalan, bitta darslikka ichida chiqqan bir necha xatolar bir necha yillar davomida ijtimoiy tarmoqlarda aylandi. Men o'ylaymanki, balkim hozirgi kunda bu narsalar bartaraf etilgandir. Umuman bugungi kunda mana masalan, darsliklarning orasida qancha xatoliklar aniqlandi? Mana masalan, Muxtor Asqat Muxtorda mana masalan 3 ta tug'ilgan sanasi. Ko'rasizmi? Bu bitta kitobda chiqqan narsa. Bu ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lgan narsa. Bugungi kunda ham shunday holatlar bormi? Maktab darsliklarimizda kamchiliklar bormi? Avvalam bor. Bu yil masalan yangi o'quv yili 22-23 o'quv yilimizda darsliklarimiz 3-chi, 6-chi, 7-chi, 10-chi sinf darsliklari o'sha Xalq ta'lim vazirligi tavsiya qilgan ro'yxat asosida yangitdan nashr qilib o'quvchilarga yetkazildi. Bugungi kunda bosqichma-bosqich. Endi agar darsliklarning ichida uchraydigan xato kamchiliklarga keladigan bo'lsak, avvalambor darsliklar Xalq Respublika ta'lim markazi tomonidan o'sha har bitta fan yo'nalishli darsliklarni o'zi ishchi guruhlari, masalan, ularga oldin sinov darsliklari chiqarib berib, o'sha ishchi guruhlar tomonidan nimadan o'tish kerakda, ko'rgazmada o'tish kerak. Shunda ishchi guruh tomonidan o'tganda bu katta xato va kamchiliklar yo'l qo'yilib, aniqlanib, nima qilingan. Mana bu yilgi chiqqan yangi darsliklarimizdan biz 200 nafar o'qituvchini ta'minlab berdik. Shu chiqqan darsliklarimizni, sinov darsliklarimizni abrobatsiyada o'tkazib, boshqatdan ko'rib chiqishdi. Albatta xatolari bor joylarga tuzatishlar kiritib berishdi. Bu endi tabiiy hol, har bitta nima deydi, tibanda uchrab turadigan holat. Hayotda uchrab turadigan holat, imkon darajasida o'quvchilarning qo'liga, masalan, meni yo'nalishim bo'yicha bir nima deydi, biroq chiqqan darsliklarni yetkazib bermaslikka, agar o'sha maktabda har bitta maktabda 7 kishidan 9 kishigacha ishchi guruhi komissiya deymiz, biz darsliklarni qabul qilish komissiya desa deymiz, o'shalar qabul qila oladi. Unda bular faqat komissiyalarimiz darslikni sifatli chiqqaniga, biror joyi masalan yirtilgan yoki bo'yalgan joylarini ko'rib, sirasi o'sha nimaga nashriyotga berib almashtirishga harakat qilamiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana qarang, agar biror bir ishchi biror bir detalni ishlashda xato qilgan bo'lsa, bu shu detal birak chiqadi, to'g'rimi? Bundan foydalanib bo'lmaydi, demak, biror bir ehtiyot qism noto'g'ri bo'lib qoladi. Agar mana masalan ta'lim tizimida butun boshli bolalar ta'lim olayotgan, darsliklar xato chiqadigan bo'lsa, undan butun millat aziyat chekadi, to'g'rimi? Demak, tarbiyalab kelayotgan hamma yoshlarimiz mana shu noto'g'ri berilgan ma'lumot bilan voyaga yetadi, to'g'rimi? Bu Dilor opam bu sohada uchrab turadi, kamchiliklar bo'ladi degan fikrlarga qanchalik qo'shilasiz? Uchrab turgan kamchiliklar aniqlangan joyda tuzatish beriladi darslikka. Bu yil masalan 10-chi sinfi geometriya darsligida haqiqatda ham kamchiliklar bor joylarda o'sha aniqlangan kamchiliklar tuzatilishi kiritildi. Bu nimaga darsliklarga?
Endi mesela Asqat Muxtar bu oldingi yilga chiqqan darsliklar endi qancha nima deydi? Birinchidan bu mesela savolga Respublika ta'lim markazining o'zi mutaxassis xodimlari bor. Chunki u yerda ularda har bitta darslik bilan shug'ullanadigan nima deydi? İşçi guruhlari bor, metodistlari bor. To'g'ri fikringizga qo'shilaman, lekin mana masalan shu xato narsaga har bittamiz javobgarmiz. Har bir lekin aniqlangan kam. Qaysidir bir mas'ul tashkilot, qaysidir mas'ul vazirlik yoki qanaqadir mas'ul odamlardan tashqari shu kitobni bizning farzandlarimiz ham o'qiydi, to'g'rimi? Aniqlangan kamchiliklar agar biz tomonidan o'sha kamchilik aniqlansa, o'sha sohada masalan dalolatnoma tuziladi, kerakli joyda darib yetkazilib berib, imkon darajasida almashtirishga harakat qilinadi. Rahmat. Statistik ma'lumotlarga ko'ra 2017-2022 yillarda bolalarni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi 2.5 barobarga oshdi. 2017 yilda maktabgacha yoshdagi bolalarni 78 ming nafar, ya'ni 27.7% maktabgacha ta'lim bilan qamrab olingan bo'lsa, 2022 yilga kelib ularning soni 2.1 million nafarga, ya'ni 71.8% yetdi. Xo'sh, poytaxtimizda maktabgacha ta'limni qamrab olish darajasi necha foizni tashkil etyapti? Bugungi kunda Toshkent shahrida statistika boshqarmasining bergan ma'lumotiga ko'ra 194782 nafar 3-7 yoshli maktab ta'limidagi bolajonlar mavjud. Shundan Toshkent shahridagi 932 maktabgacha ta'lim tashkilotlariga 151622 nafar bolalar qamrab olingan. Qamrov darajasi 77.9% tashkil etmoqda. Qo'shimcha qilib aytib o'tmoqchiman, hozirda Toshkent shahrida jami 932 maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud. Shundan 495tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 375ta tashkilotimiz xususiy turdagi maktabgacha ta'lim tashkiloti, 9ta davlat xususiy sherikchilik asosidagi hamda 53ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud. Rahmat. Maktabgacha ta'lim tizimidagi pedagoglar soni 2017 yilda 58400 nafarni, hozirgi kunda esa 151746 nafarni tashkil etmoqda. Shuningdek, oliy ma'lumotli pedagoglar salmog'i 21.6%dan 34% yetkazildi. Aytingchi, malakali kadrlar tayyorlashda qaysi davlat tajribalari qo'llanilmoqda? Savolingiz uchun rahmat. Toshkent shahrida bugungi kunda 11226 ta pedagog faoliyat yuritib kelmoqda. Aynan maktabgacha ta'lim tizimida ulardan 6185 nafari oliy ma'lumotli kadrlar. Bugun 2022 yilda 1691 nafari o'z malakasini, demak, oshirib kelishdi. Oliy ma'lumotli kadrlarni tayyorlashda bundan tashqari oliy ta'lim institutlar bilan hamkorlikda bo'sh ish o'rinlari va vakant o'rinlar bo'yicha yarmarkalar tashkil etilyapti. Toshkent shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda va vakant o'rinlarni, bo'sh ish o'rinlarni va oliy ta'lim oliy ma'lumotli pedagoglar bilan ta'minlash ishlari olib borilyapti. Bundan tashqari hozir ta'lim sifatini, mazmunini oshirish maqsadida xorijiy mamlakatlardan, ya'ni Koreya, Rossiya malarini tajribalari asosida turli UNICEF orqali turli malaka oshirish o'qishlari tashkil etilgan o'quv kurslari va bular pedagog pod ключ, koyka, malish va shunga o'xshash bir qator malaka oshirishlardir, o'quv kurslaridir. Bunda bizning pedagoglarimiz, demak, u yerda ta'lim olib, o'z tajribalarini Toshkent shahrida, demak, olib borishyapti. Umuman olganda maktablardagi bilim sifati gap ketganda eng avvalo mana shu maktabdagi o'quvchilarni oliy o'quv yurtlariga kirgani bilan biz baholashimiz mumkin. Mana masalan bugungi kunda Toshkent shahridagi umumta'lim maktabi bitirgan o'quvchilarning orasida qancha o'quvchilarimiz mana masalan oliy ta'lim dargohlariga o'qishga qabul qilindi, ulardan necha foizini byudjetga kirdi, necha foizi kontrakt shartnoma asosida, necha foizi xorijiy bilim yurtlariga o'qishga kirishdi? Shunaqa ma'lumotlar bormi? Toshkent shahri bo'yicha bu yil hisobida oladigan bo'lsak, 50% tashkil etdi oliy ta'limga jalb qilish. Shu bilan birgalikda deylik, nafaqat oliy ta'limga jalb qilish, kasb-hunarga o'rgatish, o'quvchilarimizning bandligini ta'minlash maqsadida nafaqat oliy ta'lim muassasalariga jalb qilmoqda, kasb-hunar texnikumlarga, kollejlarga jalb qilish ham amalga oshmoqda. Bizada bu jahon tajribasidan ma'lumki, baribir 100% biz oliy ta'lim muassasalariga jalb qila olmaymiz o'quvchilarimizni. Lekin bizada ancha ko'rsatkich yaxshi, hozirgi kunda zo'r deya olmayman, lekin o'rtacha yomon emas.
Bizda chet el oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirgan o'quvchilarimizga ham talaygina, ayniqsa mana hozirgi kunda ham 200 dan ortiq o'quvchilarimiz hozir chet elning eng nufuzli oliy ta'lim universitetlariga o'qishga qabul qilindi. Hali 11 sinfni tugatmay turib. O'ylaymanki, bu yomon natija emas. Biz hozir Toshkent shahrida 500 dan ortiq amaliyotchi psixologlar faoliyat yuritadi va o'sha amaliyotchi psixologlarimiz har bitta bitiruvchi o'quvchilar bilan shug'ullanishadi va biz birgalikda albatta ota-onalar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Har bitta o'quvchi bilan yil davomida kamida 4 marta har xil turli xil metodikalar testlar olamiz va o'quvchining qaysi kasbga bo'lgan qiziqishini ularning kelajakda kim bo'lmoqchi ekanligini aniqlab olamiz va iloji boricha aynan o'sha o'quvchini o'zini qiziqqan kasbga yo'naltirishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, hozirgi kunda bizda natija juda ham yomon emas, lekin harakat qilamiz bundan keyin ham oliy o'quv yurtiga kirish qamrovini kengaytirishga. Aytingchi, mana bugungi kunda ta'lim tizimida, mana yuqorida maktabgacha ta'lim tizimida Koreya boshqa rivojlangan davlatlar tajribasi qo'llanilayotganligi haqida aytib o'tdilar. Aynan maktablarda, masalan, yana xorij tajribalaridan qo'llanilyaptimi, shu ilg'or tajribalardan, aynan qaysi davlatda tajribalar qo'llanilyapti va nima jihatlari bilan mana masalan bizani ta'lim jarayoniga bu ijobiy ta'sir ko'rsatyapti? Aytib o'tishimiz mumkinki, mana masalan joriy yilning 20-yanvarida prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'quvchilarni kasbga o'qitish va xorijiy tillarni o'rgatish bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. O'sha yig'ilishda ham aytib ta'kidlab o'tdilarki, bundan keyin o'sha umumta'lim maktablarida bundan keyin 64 ta ishchi kasbi va shu bilan birgalikda kamida 2 ta xorijiy tillar o'qitilishi haqida ta'kidlab o'tdilar. Mana shu ishlarni biz rivojlantirish maqsadida hozir bir qancha ishlarni amalga oshiryapmiz. Masalan, deylik, o'sha sharqshunoslik institutlari bilan, jahon tillari universitetlari bilan va bir qancha chet el, masalan, deylik, Filippin tajribasini ko'proq biz ta'lim sohasiga o'sha amaliyotda qo'llashga harakat qilyapmiz va bir qancha yuqori o'sha Xalq ta'lim vazirligi ga takliflar kiritganmiz. Yana mana shu chet el tajribasini ommalashtirish uchun bir qancha o'zimizdan takliflarimizni berganmiz bu yo'nalish bo'yicha va sekin astalik bilan bu bosqichni amalga oshirib kelyapmiz. Rahmat. Demak, Ochiq muloqot TV bot kanalimiz orqali kelgan savollarni o'qishda davom etaman. Assalomu alaykum. Men Yashnobod tumanida 2022 uy 14-chi xonadondan Rahimova Naima. Meni navaram 255-chi maktabni 4-chi sinfida o'qiydi. Matematika fanidan o'qishlaridan ham o'zlashtira olmayapti. U uchun nima qilish kerak? Yaqinda nevropatologidan lechenie oldik. Telefon raqamlarigacha beribdilar. Kim javob beradi? Xo'p, men javob beraman. Demak, aynan bu psixolog shug'ullanadigan holat hisoblanadi. Ya'ni 4-chi sinf o'quvchini nimaga fanlarni o'zlashtira olmayapti? Bu avvalo bolani psixikasiga bog'liq desak ham bo'ladi, bolani xotirasi, balki bo'lishi mumkin o'sha farzand navaralarini xotirasi sal sustroq bo'lishi mumkin. Bunda har bitta sinfda 30 ta bola bo'ladigan bo'lsa, 30 ta bolani 30 xil xarakter bo'ladi va 30 xil uni qiziqishi bo'ladi. Har bitta bola bilan individual tarzda shug'ullanish uchun o'sha maktabni amaliyotchi psixologiga uchrashlari albatta lozim. Boshlang'ich sinflar bilan ishlaydigan amaliyotchi psixologlarimiz bor, ularning farzandlari bilan alohida shug'ullanib beradi shu yo'nalish bo'yicha. Albatta psixologga murojaat qilishlari zarur. Rahmat. Bir uyda aka-ukalarning bir bog'chaga 4-5 bolasi tarbiyalanishga topshirilsa, ularga davlat tomonidan imtiyozlar bormi? Albatta, bog'chaga bitta yoki undan ortiq bola, ikkita yoki undan ortiq farzandi kelsa, unda bog'cha puli bitta bolaga nisbatan kamroq to'lanadi. Hozir men summasini aniq ayta olmayman, lekin imtiyoz bor. Rahmat. Men o'zim yaqinda guvohi bo'lgan bir voqeani aytib bermoqchiman. Maktabgacha ta'lim bo'yicha yaqinda tijorat banklaridan birida bo'lganmiz. Shu maktabgacha ta'lim muassasasini tarbiyachilari qo'llarida plastik kartalarni olib, o'quvchilarni pulini to'lab yurganliklariga guvoh bo'ldim. Tirbandlik bor, odam ko'p. Men so'rasam, ota-onalar shu plastikini tashlab ketishadi, kimdir naqd pulini tashlab ketishadi. Biz shu kimga ham shu tarbiyachiga qo'yib turib, majbur bo'lamiz bankka kelib shu pullarni to'lab ketishga deb. Yo'q. Uni boshqacha yo'li yo'qmi? Mana masalan shu maktabgacha ta'lim muassasasining ichida qanaqa ham bir kichikroq bir kassa qilibmi yoki boshqa narsa qilib uni tarbiyachilar to'lab yurish kerakmi? Yo'q. Savolingizga men javob berib o'tsam,
Albatta, bunaqa holatlar uchrab turadi. Lekin maktab ta'lim tashkiloti tarbiyachisi tomonidan bu narsani amalga oshirilishi albatta noto'g'ri hisoblanadi. Har birta ota-onaga o'sha farzandini qabul qilingani albatta ogohlantirib o'tiladi. Bog'chaga o'sha bola to'lovi, ota-ona badal puli to'lovi ota-ona tomonidan o'zi o'sha maxsus bank orqali to'lab boriladi. Lekin bu yerda o'rtada pul mablag'i o'ylanmaydi. Shu bilan bir qatorda hozir ota-onalarga yana bir marta aytib o'tmoqchimiz. Bu narsa mumkin emas. Bog'chaning darvozalariga ham hattoki o'sha to'lashi mumkin bo'lgan o'sha kliplarni ham ko'rsatib qo'yilgan. Bemalol ular ota-onalar, ayrim ota-onalar ko'p narsani, masalan, qonun buzilishiga ota-onalar o'zi sabab bo'ladi-ku. Bu noqonuniy holat. Agar tarbiyachi pulni ushlasa, u o'zi ota-ona nima deydi, klik orqali pul, hozir imkoniyatlar keng. Shuning uchun ota-onalardan o'sha hozirgi aytganimizdek, sohibaxon aytganlaridek, albatta bu narsa qonun doirasida noto'g'riligini va o'zlari va tarbiyachini ham masalan bu narsaga yo'l qo'ymaslik uchun bemalol uni telefon orqali, ilovalar orqali ham to'lasa bo'ladi. Bunga imkoniyatlarimiz mavjud. Umuman olganda maktabgacha ta'lim tizimida mana masalan bolalar maktabga borgan o'sha bog'chalarga borishganda ota-onalardan ularni ovqatlanish bo'yicha e'tirozlar ko'p bo'ladi. Chunki ayrim bog'chalarda masalan sifatli ovqat berilmaydi deydi, ayrim joylarda mana masalan bolam to'yib ovqatlanib kelmaydi deydi. Umuman olganda shu tartib bo'yicha 3 yoshdan to shu maktab yoshigacha 5 yoshgacha bo'lgan mana masalan bolalarga 7 yoshgacha bo'lgan bolalar joylariga qancha kaloriyadagi ovqat berilishi kerak, uni hajmi qancha bo'lishi kerak, necha gram go'sht bo'lishi kerak, mana masalan qancha oqsil va vitamin yoki sutli mahsulot bo'lishi kerak. Endi buni hozir sanpiy me'yorlari bilan gapiradigan bo'lsak, bu juda ham chuqurlashib ketamiz. Sanpiy me'yorlari asosida, demak, bolalarning yosh xususiyatini inobatga olgan holda ovqatlantirish tashkil etiladi. Va har bir narsani masalan ishni tizimli tashkil etish uchun hamkorlik olib borish kerak. Ya'ni mana masalan o'sha bog'chadagi ovqatlantirishni tashkil etish uchun ota-ona ko'ngli to'lmayotgan bo'lsa, masalan o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotlarida nima kuzatuv kengashlari bor. Bundan tashqari brakiraj komissiyasi bor. Brakiraj komissiyasida keng jamoatchilik jalb qilingan unga. Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan alohida bu bo'yicha ish olib borilgan. Brakiraj komissiyasining a'zolarining telefon raqamlari va rasmlari bilan hammasi qo'yilgan. Bemalol ota-ona yana bir alohida shu narsani hozir esimdan chiqmasin aytishni xohlardim, kuzatuv kameralari o'rnatilgan. Bu albatta o'sha ta'lim sifatini ko'tarishda ham, o'sha bolalarni o'sha ovqatlantirish tashkil etish ham alohida o'rin tutadi. Ya'ni bemalol ota-onani kuzatishi mumkin. Va o'sha ertalabki ayrim holatlarda ota-onalar kelishardi, mana bolam ovqatlangan. Yoki bo'lmasa menga kasha bermaydi, yemaydi degan narsalarni aytishadi. Bundan tashqari bolani o'sha maktabga kech qolishmaydi, lekin aynan bog'chaga kech olib kelish holatlari bo'ladi. Bu albatta kun tartibini buzilishga, ovqatlantirishni tashkil etishda o'sha muammolarga vujudga. Agar hamma narsa tizimli, ota-ona ham, pedagoglar ham, o'sha brakiraj komissiya, hamma jamoatchilik birgalikda, hamkorlikda o'sha qat'iy kun tartibiga rioya qilgan holda ishlasa, bu narsalarga hech qachon yo'l qo'yilmaydi va o'sha sanpiy me'yorlari asosida kuzatuv kengashlari o'sha bolalarning yosh xususiyatini inobatga olgan holda brakiraj komissiyasining nazorati asosida sifatli sog'lom ovqatlantirish tashkil etiladi. Va hattoki mana bo'ladi, mana kundalik o'sha bolalar yegan ovqatlardan kunlik sinamalar ham olib qo'yiladi o'sha normativlar bilan birga. Ya'ni o'sha ota-ona bolasi qancha bo'lishi kerak shu sanpiy normasi bo'yicha o'zi? Hozir men lekin shuni o'qigan edim. 100 bitta bolaga masalan 100 gram, 80 gram, 60 gram masalan 3-7 yosh, 3 kichik yoshdagi bolalarimizga 60 gramdan va katta yoshdagi bolalarga 80 gramdan go'sht bir kunda norma hisoblanadi. Lekin taomnomani tuzganda masalan 10 kunlik normativdan kelib chiqiladi-da, masalan har xil ovqatingizga masalan oshga ko'proq guruch solasiz, mastavaga kamroq guruch solasiz, shundan kelib chiqib 10 kunlik taomnoma. Har xil ota-onalar ham shundan xabardor bo'lib qolsa yaxshi bo'ladi. Bemalol kuzatuv kengashi raislari bor, ota-onalardan vakillar qo'yilgan, ular o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotida o'sha berilayotgan ovqatlarni sifatini nazorat qilishdi, uni ovqatlantirish tashkil etishdi, bemalol kuzatishligi hatto o'sha mahalla raisi halli deputatlarni ham biz bunga jalb qilganmiz. Shu ochiqlik, shaffoflik bo'lishi uchun. Bundan tashqari aytib o'tishim kerak, o'sha har bitta maktabgacha ta'lim tashkilotining kirish qismida o'sha kunlik taomnomalar ota-onalar uchun ko'rsatib qo'yilgan.
har bitta ota-ona kelgan holda o'sha kun har kuni farzandi nima taom, nima ovqat yeyishini xabardor bo'lib turadi. Yana qo'shimcha bo'lib aytamiz, mana maktab ish ta'limda birinchi navbatda bolani ta'lim tarbiyasimiz, albatta uni sog'lom va xavfsiz ovqatlanishi ham bizning asosiy vazifalarimizdan biri. Bu yil mana 2022 yil davomida o'sha hamshira oshpazlar o'sha sog'lom ovqatlantirish bo'yicha mas'ul xodimlarni ham maxsus sanminim kurslarida ham o'qitdik. Rahmat. Umuman olganda Sojida opa bugungi kunda maktablarda ko'proq qaysi fan o'qituvchilariga talab ehtiyoj ko'proq? Va qaysi fan o'qituvchilari bugungi kunda mana masalan maktablarda yetishmaydi? Hozirgi kunda bizada asosan chet tillariga bo'lgan talab juda ham kuchli. Masalan deylik, aynan bizada hozir shunaqa talab paydo bo'ldiki, demak bundan keyin umumta'lim maktablarimizda xorijiy 2 dan ortiq xorijiy tillarni o'qitish talabi qo'yilgandan keyin tabiiyki bunda nafaqat ingliz tili balki koreys, yapon, nemis va fransuz tillari ham bundan keyin o'qitiladi maktablarda. Va aynan shu sababli ham bizani maktablarimizda aynan mana shu fanlarni o'qitish bizda ozgina o'sha kadrlar masalasi yetishmovchiligi hozirda uchrab turibdi. Biz buni bartaraf etish uchun boya aytib o'tganimdek, hozir Sharqshunoslik instituti, Jahon tillari universiteti va yana bir qancha shunga o'xshagan institutlar bilan shartnoma tuzib, o'sha kerakli kadrlarni o'zimizga jalb qilmoqchimiz. Mana shu bergan savolingizga qo'shimcha sifatida yana gapirib o'tib ketaman. Demak, Toshkent shahrida rus tiliga bo'lgan ehtiyojimiz juda ham katta. Chunki rus sinflarida farzandlarni o'qitish uchun ota-onalarimiz tomonidan talablar juda ham katta bo'lganligi sababli rus maktablarida boshlang'ich sinf o'qituvchilariga bo'lgan ehtiyojlarimiz juda ham katta tashkil qiladi. Masalan, bitta boshlang'ich sinf o'qituvchimiz ikkita sinfni o'qitayotgan holatlarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, rus maktablarida, ya'ni o'sha rus sinflarida matematikaga bo'lgan ehtiyojlarimiz asosan rusiy zabon dars beradigan pedagoglarimizga bo'lgan ehtiyojlarimiz juda ham katta qismini tashkil etadi. Mana vakantda turgan darslarimiz ham asosan mana shu rus sinflaridagi bo'layotgan boshlang'ich sinf o'qituvchilari yoki bo'lmasa matematikaga, fizika va kimyo fanlariga bo'lgan ehtiyojlarimiz asosiy talablardan biri hisoblanadi. Rahmat. Bolalarni davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga qabul qilish bo'yicha yo'llanma olishlarda kimlarga imtiyozlar bor? Uni bir qator kontingentlar belgilab berilgan. O'sha 244-chi sonli qarorimiz, undan keyin 319-chi sonli qaror chiqdi va bunda bir qator kontingentlar, nogiron farzandi borlar, ko'p bolalik, talabalar, pedagoglar, harbiylarning bolalariga imtiyozlar bor. Baribir masalan imtiyozli deganda mana bir xil ota-onalar tushunmaydi, imtiyozli navbatda turibman, nega mening navbatim kelmayapti? Lekin imtiyozlilarni ham navbati bo'ladi o'zi. Har bitta nimani shuning uchun ota-onalarga mana hozir mashhurdan foydalanib yana aytib o'tmoqchiman. Imtiyozli navbatda ham baribir o'sha navbati bo'ladi o'zini. Masalan, chunki bitta imtiyozli bo'lmaydi, ikkita imtiyozli bo'lmaydi. O'ylashadiki, men imtiyozliman, demak, mening navbatim tezroq kelish kerak deyshadi. Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 28 martdagi 244-chi sonli qarorida bu narsa hammasi belgilab berilgan ekan. Men batafsil ostidan ma'lumot olmoqchi edim, o'zim o'qib chiqib tanishgan edim. Endi nogironligi bo'lgan shaxsni ta'lim olish huquqi qay tartibda amalga oshiriladi? Nogironligi bo'lgan o'quvchilarimiz ta'lim olish huquqi mana Toshkent shahrida 335 ta ta'lim muassasalari mavjud bo'lib, shulardan 17 ta ta'lim muassasalari maxsus maktab internatlari hisoblanadi. O'sha ma'lum bir tibbiy xodimlar tomonidan berilgan ma'lumotnoma asosida Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasiga Toshkent shahrida yashovchi nogironligi bo'lgan fuqarolarimiz murojaat qiladigan bo'lsa, kasalligiga qarab yo'llanmalar beriladi. O'sha 17 ta ta'lim muassasalaridagi maxsus maktab internatlarimizga o'sha kasalligiga qarab ta'limga yo'nalish beriladi. Yo'llanmalar mana shunaqa tartibda beriladi. Rahmat. Bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotiga joylashtirish uchun ota-onasidan boshqa shaxslar ham murojaat qilishi mumkin. Yaqin qarindoshlar. Yaqin, agar yo'q, mumkin emas. O'z aslida 244-chi sonli qaror bo'yicha agar uni vasiylikka olgan bo'lsa, vasiy shaxs tomonidan o'sha kerakli davlat xizmatlari markazi orqali yoki internet orqali o'zi navbatga qo'yishi mumkin. Rahmat. Endi teletomoshabinlarimizdan kelgan savollarga o'tamiz. Mirzo Ulug'bek tumani Muzrobod mahallasi aholisidan demak, qamralmagan bolalarni bog'chaga qamrab olish uchun qanday ishlar amalga oshirilyapti deb savol yo'llayaptilar. Savolga men javob
beraman. Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 9-martdagi bolalarni boshlang'ich ta'limga majburiy bir yil tayyorlash tizimini chora-tadbirlarini yanada rivojlantirish to'g'risidagi 132-sonli qaroriga asosan hududdagi, ya'ni Toshkent shahridagi 12 tumandagi mahallalardan 1000 nafar qamralmagan 6 yoshli bolalar aniqlandi. Ya'ni biz o'sha 2019-yildan to 2023-yilgacha majburiy ta'lim guruhlari bizda faoliyat yuritmoqda. Bunda Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan moddiy texnik bazalari to'liq ta'minlab berilgan, o'quv qurollaridan boshlab stol va jihozlar bo'yicha hammasi to'liq jihozlangan. Bizda hozir Toshkent shahrida jami 152 ta majburiy ta'lim guruhlari faoliyat olib bormoqda. Hozirgi kunga kelib 101 ta guruhda 960 nafar 6 yoshli bolalar qamrab olingan. Chilonzor tumani aholisidan ikkinchi smenada o'qitadigan o'quvchilarga hech qanday to'garaklar yo'q. Hozir efirda bor deyshyapti. Aslida yo'q-ku, aniqroq javob berishsin deyshyapti. Demak, ikkinchi smenada o'qiladigan o'quvchilarga to'garaklar yo'q deyshyapti. To'garaklar masalasi. Aniq, agar aniq manzilini ko'rsatishsa, biz albatta maktab ma'muriyati bilan uchrashib, o'sha 2-sinfda, 2-smenada o'quvchilar nima sababdan to'garaklar tashkil etilmaganligini bemalol javob berishimiz mumkin. Chunki barcha maktablarga boshqarma tomonidan, tuman xalq ta'limi bo'limlari tomonidan ko'rsatmalar berilgan. Bir necha yillardan beri har bitta fan yo'nalishida har bir kunlarda to'garaklar tashkil etilishi bo'yicha. Albatta, mana fursatdan foydalanib teletomoshabinlarga murojaat qilmoqchi edimki, aniq manzilingiz, telefon raqamingiz va turar joyingiz bilan murojaat qilsangiz, mana shu bugun studiyada ishtirok etayotgan maktab va maktabgacha ta'lim mas'ullari sizni masalangizni yechilishiga yaqindan yordam berishadi. Ular 5 kul baravar emasdi. To'g'ri. 335 ta ta'lim muassasamiz bor shahar bo'yicha. Shuning uchun aniq manzil bo'lsa, qishki vaqt bo'layotganligi sababli 2-chi smenada darslarimiz davomida kech bo'layotganligi, tez kech tushayotganligi sababli ham to'garaklarimizga ulgurmayotgan holatlar bo'lishi mumkin. Mana shu sababli bolalarimiz mana kechga qolishi, ota-onalar xavotir olishi, albatta 1 soat, 1 yarim soat davomida to'garaklarga jalb qilingan bo'ladi o'quvchilar, albatta to'garaklar darsdan keyingi holatlarda. Umumiy holatda oladigan bo'lsak, Toshkent shahrida juda ham ko'plab maktablarimizda 2 smenadagi darslar tashkil qilingan bo'lib, 2 smenada asosan 5 yarim, 6 va 6:20 gacha bo'lgan holatlarda o'quvchilarimiz oxirgi darslar tugaydi. Bundan keyingi holatda biz 1 soat o'quvchilar yoki 1 yarim soat davomida to'garaklarga jalb qiladigan bo'lsak, albatta ota-onalar tomonidan e'tirozlarga sabab bo'lishi ham mumkin. Nafaqat ota-onalar, balki o'qituvchilarning uyidagilar ham xavotir olishadi. O'qituvchilarimiz tomonidan mana shunaqa holatlar bo'ladi. Rahmat. Sergeli tumani 5-daha 34-uy 7-xonadondan Rahimov Dilshod savol yo'llayaptilar. Boshlang'ich sinflarga nechta o'quvchi bo'lish kerak? Bitta sinfda belgilangan me'yor bormi? Hozir kunda sinflarda o'quvchilar juda ko'p. Aniq javob berilsa. Toshkent shahrida bu Toshkent shahri emas, butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha olinadigan bo'lsa, ta'lim to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan, ta'lim to'g'risidagi qonunda o'quvchilar soni 35 nafardan oshishi kerak emas deb belgilangan. Lekin o'quvchilar soni 41 tagacha yoki 37 tagacha bo'lgan holatlari kuzatiladi. Bu holatlar nima sababdan? Masalan, o'quvchilari bitta sinf degani qancha moliya tomonidan ajratilgan pul hisoblanadi. Ilk kadrlar masalasiga ham keladigan bo'lsak, asosan mana shunaqa holatlarimiz rus maktablarida, rus sinflarida ko'proq uchraydi. Sababi hamma bolasini rus tilida ta'lim olishini xohlaydi. Va mana shunaqa o'quvchilarimiz soni ko'payib ketishiga sabablar bo'lyapti. Bundan tashqari moliya tomonidan sinflar komplektlanishida 35 nafardan oshish kerak emas bo'lgan holatlarimiz bo'ladi. Lekin mana shu sinflarimizda o'quvchi soni ko'payib ketishi va mana shu o'quvchilarimizga yana bittadan sinf ochish kerak bo'lgan holatlarida 25 ta va 25 tadan 35 tagacha bo'lgan o'quvchilarimiz soniga bitta sinf ochiladi. Bu moliyaviy pul masalasi bilan bog'liq bo'lib qoladi. Shuning uchun ham sinf ochishda mana shu o'quvchilarimiz soni masalasida muammolar bo'lib turadi. Uchtepa tumani o'zi O'rikzor mavzesi 1-chi tor ko'chasi 18-chi uy Nosir Xo'jayev Odil aka. Telefon manzillari bilan aniq savol yo'llayaptilar. 297-chi maktabda faqat o'quvchilardan emas, o'qituvchilardan ham telefonlarini olib qo'yish kerak. Sababi o'qituvchilar o'yin o'ynab o'tirishadi. Ko'p ko'rganmiz. Shundan ta'lim sifati pasayib ketyapti. Bu birinchi savollar. O'quvchilarga forma majburiymi? Kam ta'minlangan oilalar bor.
sababını sormasdan urushib maktablarda kiritishmayapti deyaptilar. Mana aniq manzillar bilan kelgan savol. Endi bu berilgan savolingizga men javob beraman, chunki mana bu berilayotgan savollarimizda o'qituvchilardan ham faqat o'quvchilar emas, o'qituvchilardan ham telefonlari olib qo'yish kerak degan holatlar bu savolimizga, demak, bu holatda biz o'qituvchilardan telefonlarni olib qo'yishga haqqimiz yo'q. Sababi O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirini 2021 yil 1-iyunda chiqqan 205 sonli buyrug'i mavjud. Bu buyruqda 2021-22 yildan boshlab elektron jurnalga va elektron kundalikka o'tish tartibi belgilab qo'yilgan. Bunda o'quvchilarimiz har birta o'qituvchi darsga kirgan paytda xuddi qog'oz jurnallarda biz o'quvchilar davomati, o'quvchilari yangi mavzu bilan tanishtirish, o'tgan mavzularimiz bo'yicha o'quvchilari baholash va mana shu tartibda berilgan barcha bajariladigan dars jarayonidagi hamma amallarimizni telefon orqali o'quvchilarimizni baholab borishimiz, o'quvchilar davomatini mana shu kundalikda elektron jurnalda belgilab borishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun albatta har birta maktabimizda kompyuterlar bilan ta'minlanmagan, shuning uchun ham o'qituvchilarimizga biz telefonni cheklab qo'ya olmaymiz, chunki o'zini telefonidan foydalanadi. Maktablarimiz to'liq internet tarmoqlari bilan ulangan, ta'minlangan, o'sha internet tarmoqlarida Wi-Fi orqali telefonlari bilan bog'lanadi. Bu maktabda o'qituvchi darsdan tashqari yoki darsi ichida o'yin o'ynab o'tirishiga men to'g'risi bunaqa bo'lishi mumkin emas deb o'ylayman. Agarda mana shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, 297-297 maktabni nazoratga olib, albatta nazoratga olamiz buni. Tekshirish kerakdir deyman. Albatta, bugungi kunda Uchtepa tumaniga bosh boshqarma tomonidan mas'ul xodimlar biriktirilgan. Bu savolingizni biz albatta ularga yetkazamiz. Kerak bo'lsa o'sha maktabga chiqib, maktabda o'rganib, kerak bo'lsa o'qituvchilarga amaliy yordam berishadi. Rahmat. Hozir bizda qisqa reklama e'lonlari, so'ng yana studiyaga qaytib suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Demak, savollarni o'qishni davom etamiz. Sergeli tumani Sadiy ko'chasidan Asqarovdan o'g'lim 2,5 yoshligidan Yakkasaroy tumani 125-chi maktabgacha ta'lim muassasasiga navbatda turgan edi. Hozir kunda 1,5 yildan oshdi. Navbatda turishimizga hali ham navbat kelmadi. Borib so'rasak, harbiylar navbatsiz o'tib ketyapti. O'shanga sizni navbatingiz kelmayapti deb aytishyapti. Harbiylarning bolasi bilan bizni bolamiz ham o'qisa bo'lmaydimi? Mana 1,5 yildan beri navbatda turamiz deyapti. Savolingiz juda o'rinli bo'ldi. Bu savol bilan menimcha ko'proq ko'pgina ota-onalarning muammolarini hal qilgan va tushuntirishga ega qilgan bo'lamiz. 2,5 yashar bolalarni qo'yganlarida o'zi bog'chaga, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qabul, demak, tug'ilgandan qo'yilgan bo'lsa, navbatda 3 yoshdan baribir navbatda kelishni boshlaydi yosh guruhlariga. Ota-onalar bir narsani bilishlari kerakki, maktab bilan bog'chani qanaqa deb aytsam bo'ladi. Mana masalan, maktabda qanday qabul bo'lsa, bog'chada ham shu tartibda, ya'ni bola maktabga chiqib ketgandangina guruhlarni siljishi hisobiga joylab bo'shaydi. U har doim ham bo'sh bo'lmaydi, masalan, yil davomida. U masalan, ota-onalarning ko'chib ketgani, bog'chasini almashtirish hisobiga yoki sog'lig'i hisobiga uyda olib o'tirish hisobiga bog'chada joylar bitta-ikkita bo'shashi mumkin. Va har yili katta guruhdan maktabga chiqib ketishadi va pastdagi guruhlar 30 guruh kishini tashkil etadi. Pastdagi. Lekin 1,5 yil davomida shu bitta bog'chadan nechta guruh maktabga chiqib ketishi mumkin? Ana endi bu savolingizga men javob beraman. Qarang, mana bir xil bog'chalarimizga navbat juda ham katta. U ota-onaga noqulaylik tug'dirsa ham, u unga uzoq bo'lsa ham, lekin o'sha yerdagi rusiy zabon tarbiyachiga berishini, ta'lim sifatiga qarab, ya'ni o'sha bog'chaga, aynan shu bog'chaga navbatga qo'yishadi. Nima deb o'ylaysiz? Lekin biz o'shanga yetamiz. Sizni, masalan, o'sha yagona darchada ham bizga murojaat qilishganda ham, shikoyatlar tushganda ham biz aytamiz. Sizni farzandingiz sizni yashash hududingizdagi mana bu manzildagi bog'chaga borib tursin. Sizni mana bu navbatingiz kuyib ketmaydi. Qachon navbati kelsa, bu bog'chaga berishingiz mumkin. Chunki hozir ota-onalarda tanlash huquqi bor-ku, lekin maktabda mikrohudud. Bog'chalarda tanlash huquqi bor. Mana endigina yangi qurilgan bog'chalarda, yangi qurilganda birinchi galda mikrohududni qabul qilish endi yo'lga qo'yildi. Lekin tan oling, 1,5 yil kichkina muddat emasdi. 1,5 yil kichkina muddat. Bola maktabga chiqqandan keyin navbati kelsa, uni bog'chaga navbati kelishi nima qizig'i bor? Mana shuning uchun ota-onaga taklif berilganda shu taklifni rad etish kerak emas.
ota-ona o'zini foydasini emas, mana shu o'sha bolasini bog'chiga borishini, uni rivojlanishini xohlagan, istagan odam ana o'sha bog'chiga yonidagi bog'chiga ota-ona o'ziga tanlov qilishga haqqi bormi? Tanlov qilishga haqqi bor, lekin tanlov qilishga haqqi bo'lgandan keyin demak bog'chani ham tanlash. Lekin bog'chalar ham rezinka bo'lmaydi-ku, uni o'zini guruhlarni butlash tartibi bor, 30 tagacha bor. Agar masalan qaysidir hududda bog'chamiz kamroq bo'lsa, unga ham masalan 35 talik guruhlar tashkil etildi. Ya'ni o'sha bitta bog'cha guruhiga 30 ta emas, 35 tadan guruh bolalarini agar o'sha guruhda ta'lim tarbiya jarayonini olib borishda va bolalarga yetarli shart-sharoit bo'lsa, u kravatni, qattiq jihozlar, yumshoq jihozlar yetarli bo'lsa, 35 tagacha ruxsat berilgan guruhlarimiz bor. Lekin ota-onalar, masalaga shu yerda yana murojaat ham qilmoqchiman. Siz farzandingizni rivojlanishini xohlasangiz, maktabgacha ta'limga tashkilotiga qabul qilishni xohlasangiz, sizni navbatingiz, siz xohlagan tanlov istagan bog'chada kuyib ketmaydi. Siz ungacha navbatni mumkin mavjud bog'chalarga berib turishingiz va bolangizni o'sha ta'lim tarbiya jarayonini olishiga o'z hissangizni qo'shingiz degan bo'lardi. Lekin sabr bilan kutishingiz mumkin. Albatta, albatta. Savolingizda men ta'lim sohasida ham xuddi shunaqangi holatlar juda ham ko'plab uchrab turadi. Mana hozir maktabgacha ta'lim muassasasi mas'ul xodimini berayotgan javobiga ko'ra, bizda ham umumta'lim maktablarida 1-sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan holatlarda qabul jarayonlarimizni mana MyGov.uz yoki MyMaktab.uz orqali yagona interaktiv davlat xizmatlari orqali o'quvchilar qabul qilinishi jarayonida boshlangan bo'lsa, xuddi shunaqa mikrohudud bo'yicha o'quvchilari qabul qilish jarayonida birinchi navbatda ota-ona mikrohududini tanlaydi. Undan keyingi holatda u mikrohududdan tashqari mana hozir aytganingizdek ota-onaning tanlovi bor. Tanlov qilgan paytda o'sha aynan 2 smena, 2 smena emas, 3 smenagacha o'quvchi soni ko'payib ketgan maktablarimizga bolasini qo'yib qo'yadi. Birinchi mikrohudud bo'yicha qabul jarayonlarida masalan 35 tadan bola soni oshib ketadi, lekin o'shanda ham mikrohududini birinchi navbatda qabul qilish kerak deyilgan holatda maktablarda o'sha o'quvchilari joy saqlanib turadi, lekin ota-ona o'sha maktabga emas. Masalan, Sergeli tumanida yashaydigan fuqaromiz Mirobod tumanidagi maktabga berish uchun navbat kutib turishadi. Masalan, iyul oyidan boshlab 1-sinflar qabuli boshlangan bo'lsa, avgust oyida mikrohududdan tashqari o'quvchilar qabul qilish boshlanadi 1-sinflarga. O'sha iyul oyida vaqtini o'tkazadi, avgust oyiga boradi. Avgust oyida o'sha maktablarimiz mana hozir aytganlardek maktablar ham rezinka emas. Ulari cho'zib qancha bolani 35 ta deyilayotgan hozirgi mana bundan oldin aytib o'tib ketilgan savollarimizda 35 ta o'quvchidan oshib ketayotgan o'quvchilarimiz haqida ham e'tirozlar bo'layapti ota-onalar tomonidan. Mana ta'lim sifati tushib ketishiga asosiy sabablarimizdan biri mana siz aytyapsiz, maktablar haqiqatdan ham rezinka emas, unga muncha ko'p odam sig'dirishi mumkin emas, lekin boya lavhada ko'rdik-ku, 400 tadan ortiq bola bitta maktabda o'qiyotganligini, to'g'rimi? Nega unda shunga amal qilmadik? Endi mana shu bergan savolingizga agarda ota-onalar tomonidan mikrohudud bo'yicha o'quvchilarimizni o'sha beriladigan belgilangan maktablarga o'quvchilarimiz, masalan, o'zbek maktablariga rus sinflari bor maktablarimiz ham biriktiriladi mikrohudud bo'yicha. O'sha maktablarga o'quvchilarni teng taqsimlab beradigan bo'lsa, har birta maktabimiz mana Toshkent shahridagi 318 ta umumta'lim maktabi o'zini quvvatida ishlaydi. Quvvatlari mana maktablarimiz soni bo'yicha oladigan bo'lsak, quvvatidan juda ham yuqori bo'lgan maktablarimiz soni juda ham ko'p. Kam quvvatli maktablarimiz ham mavjud. Agarda o'sha kam quvvatli maktab hududida yashaydigan ota-onalarimiz o'sha maktabga borib, o'sha maktabdan ta'lim sifati bo'yicha talab qilinadigan bo'lsa, albatta har birta maktabimizda ta'lim sifati ko'tariladi va ota-onalarimiz ham mana shu ta'lim sifatiga o'zini o'z hissasini qo'shgan deb hisoblaymiz. Suhbat davomidan beri boyta beri bir necha marotaba takrorladilar, 5 qo'l barobar emas. To'g'ri. To'g'rimi? Endi qarang, shu ota-ona aynan biror-bir maktabga yoki biror-bir maktabgacha ta'lim muassasasiga o'zini farzandini berishiga sababli bo'ladi. Birinchidan uyiga yaqin masofa bo'lishi mumkin, ikkinchidan u yerdagi maktab o'qituvchilarining malakasi yoki maktabgacha ta'lim muassasasidagi pedagoglarning mahorati yaxshi bo'lganligi uchun ham shu joyga berishga harakat qiladi. To'g'rimi? Men savolni bekorga bermadim, ota-onada tanlov bo'lishi kerak degan. Demak, ota-ona shu joyga xolab tanlov berib, 1,5 yil davomida kutdimi, u keyin mana masalan uni boshqa bog'chaga yoki boshqa maktabga berishni xohlamaydi 1,5 yil kutgan odam, to'g'rimi? Yo, bog'chaga masalan o'zlari xohlagan bog'chaga ular navbatga qo'yib, 3 tagacha navbatga qo'yish imkoniyati bor-da ularni.
Ya'ni o'sha xohlagan bog'chasiga navbat kelguncha bolani vaqtini yo'qotmasligimiz kerak biz. Bola o'sha ta'lim olish kerak bo'lgan ta'limni olish kerak. Biz aytamiz, 3 yoshdan berilgan bilim bu juda ham o'sha nima deydi, foydali bo'ladi va aynan shu 70%ni shu 3 yoshgacha bo'lgan davrda oladi. Shuning uchun uni vaqtini biz yo'qotmasligimiz kerak. Va ta'lim sifatini pasayib ketmasligi uchun, mazmunni sifatli bo'lishi uchun biz albatta o'sha guruhlarni bolalarni butlashga e'tibor berishimiz kerak. Va hozirgi kunda bugungi yaratilayotgan sharoit, davlatimizdan tomonidan berilayotgan e'tiborlarni agar oladigan bo'lsak, hozir har bir maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim sifati ustida alohida ish olib boriladi. Ya'ni moddiy texnik bazasi bormi uni, pedagoglarni malaka oshirishi bormi, xorijiy tajribalarni o'zimizga moslashtirib olib borishmi, yaratilayotgan ilk dasturlar, hamkor tashkilotlar bilan ishlash. Bular hammasi o'z o'rinda nima deydi, alohida o'rin tutadi. Bu degani masalan bitta bog'chani o'shib olib, mashinada qo'shnim bolasi bordi, bizda shunaqa o'zbekcha deydi, qo'shnim bolasi bordi, shu til bilish kerak. Mana hozir shahar prokuraturasi bilan shunaqa yangi loyihalar ishlab chiqilyaptiki, masalan, ingliz tili o'qituvchilari oldin berilmagan bizda. Hozir xorijiy til o'qituvchilarini aynan ingliz tili emas, ikkinchi tilga o'rgatishga alohida shtatlar berildi. Va bu shtatlar bo'yicha mana endi hozir ingliz tili o'sha guruhlarida oddiy o'sha har kungi ishlatiladigan so'zlarni ingliz tilida ham olib borishni hozir ko'zda tutilyapti. Interaktiv doskalar berilyapti. Xalqaro forumda bizning bog'chalarimiz ishtirok etdi. Bu degani bugungi kunda sifat ustida ancha-muncha ish qilinyapti. Lekin shu ota-onalarimiz tomonidan alohida shu o'rin tutish e'tiborga olishligini xohlardim. Mana hozir ko'p ota-onalarimiz balkim e'tiroz bildirishayotgandir. Lekin agar hamkorlik bo'lmasa, ota-ona bilan pedagoglar o'rtasida bog'liqlik bo'lmasa, bir-birini tushunmasa, mana shu shikoyatlarimiz ajralaveradi, sifat pasayib ketaveradi. Kelinglar aynan shu fursatdan foydalanib maktabgacha ta'lim muassasasi bo'yicha agar teletomoshabinlarda savol bo'ladigan bo'lsa, qaysi ishonch telefoniga murojaat qilsin? Shu telefon nomerlaringizni aytsanglar, yozib olasizlar. O'zimizniki. Toshkent shahar ota-onalar o'sha murojaatlar bo'yicha maktabgacha ta'lim tizimi korrupsion holati bo'yicha, oziq-ovqat bo'yicha, farzandlarni maktabgacha ta'lim joylashi bo'yicha murojaat tushish uchun Toshkent shahar maktabgacha ta'lim bosh boshqarmasining o'zini maxsus boti ochilgan, ya'ni Toshkent shahar maktabgacha ta'lim bosh boshqarmasi bilan agar imkoniyat bo'lsa, biz efir orqali o'sha botni ham ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Agar bu yerda ko'rsatib bersak. Maxsus o'zi bot ochilgan. Barcha murojaatlar hozirda ota-onalar tomonidan o'zimizga ham qabul qilinmoqda. Telefon raqami, ishonch telefon raqami 235 13 32. Aniq. 235 47 35. Rahmat. Bu yo'nalish bo'yicha ham ishonch telefonlarini bersak, demak, maktab ta'lim yo'nalishi bo'yicha ham ili tomoshabinlarimiz, agar savollar bo'ladigan bo'lsa, efirdan keyin ham savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zingizlar bilan bog'lanib murojaat qilish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Toshkent shahar xalq ta'limi bosh boshqarmasidan bosh boshqarmasiga ota-onalar tomonidan qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, bizani ishxonamizda telefon nomerini yozib olinglar, 71 237 08 01. Bu telefon raqami doimiy ravishda telefon raqami doimiy ravishda ishlab turadi. Mana shu telefon raqami bilan bog'langan holatlarda berilgan savollarimizni mas'ul xodimlarimiz yozib olib, tegishli mutaxassislarga mana shu savollarimiz bilan berishadi, o'shanga javob beradi. Ikkinchi telefon raqamimizni ham e'tiboringizga 235 47 99. Bundan tashqari Telegram bot kanallarimiz muntazam ishlab boriladi. O'sha tashkilotlarda olib borilgan tekshiruvlar, muammolar, yechimlar hammasi o'sha yerda yoritib boriladi. Rahmat. Savollarga qaytamiz. Ohangaronda yashovchi aholidan. O'g'lim Toshkent shahrida 10 yil ishlagan, keyin 17 yil ishlamadi. Hozir kunda yana maktabga ishga qaytib kelmoqchi edi. Toifangiz yo'q deb oddiy o'qituvchi qilib ham qabul qilishmayapti. Shu qanchalik to'g'ri? Kim javob beradi? Endi kadrlar masalasida berilgan savollarimizga javob beradigan bo'lsak, bu fuqaroni farzandi qaysi fan o'qituvchisi ekan? Malaka oshirishdan kelib chiqadigan bo'lsak, har bitta o'qituvchi, mana pedagoglar har 5 yilda 3 yilda malakasini oshiradi. Bu degani shu 17 yil perirovda hozir bugungi kun hamnafas zamon bilan hamnafas bo'lishimiz kerak-da. Bu har doim muntazam yengillik o'z ustida ishlamasgan odam bu tizimda menimcha oldin o'zlarini ustida ishlab malakasini oshirib, menimcha keyin ishlashlarini davom ettirsalar bo'ladi. Xo'p, Olmazor tumanidan Abror Rahimovdan 40-70-xonadan Pardayev G'ofur aka.
Demek savol yo'llayaptilar. Sebzordagi 310-chi maktab 1 yildan beri ta'mirlanyapti. Hali tugatilmayapti. Qachon ochiladi? Bolalarimiz qiynalyapti uzoqqa borib o'qishga. Nima sababdan 1 yil demont qilinyapti dedilar. 310-chi maktab Sebzordagi. Sebzordagi 310-chi maktab aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan umumta'lim xalq ta'limi vazirligi tasarrufidagi aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan maktab bugungi kunda prezident agentligiga o'tkazilgan maktab haqiqatda ham remontga tushgan lekin o'sha o'quvchilarga ota-onalarga sharoit yaratish uchun o'sha Olmazor tumanidagi 217-chi 219-chi hamda 22-chi shunday yonma-yon maktablarga o'quvchilar joylashtirilgan. Demek o yerde o'quvchilar bosh boshqarma tasarrufidagi umumta'lim ta'lim muassasasi bosh prezident agentligiga o'tkazilgan maktab. Rahmat. Yusobod tumani 17-chi daha 2-uy 49-chi xonadondan Sultonov Shahzod savol yo'llayaptilar. Bog'chalarda qabul avvallari 3 yoshdan etib belgilangan edi, lekin hozirgi kunda qonunchilikka o'zgartirish kiritilishi asosida 2 yoshdan etib belgilanganligi to'g'risida ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar tarqaldi. Mazkur ma'lumotlar qay darajada to'g'ri, asoslimi? Aniqroq javob berishsa. Bunda 2 yoshgacha bo'lgan bolalarni ota-onalarini har qatta shunaqa ijtimoiy tarmoqlarda tarqatib yuborishdi, lekin aslida bunday emas. Aslida pulli xizmat asosida o'sha xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida, ota-onalarga o'sha sharoit yaratish maqsadida, ya'ni o'sha so'rovnomalar o'tkazilib, tumanlarda o'sha ayrim bog'chalarda Toshkent shahrining 5 tumanida 7 guruhda o'sha maktabgacha ta'lim yosh maktabgacha ta'lim tashkiloti qoshida 2 yoshli guruhlar tashkil etilgan va bu 2 yoshli guruhlarni o'sha maxsus hisob raqamlariga pul o'tkazilishadi. Olmazor tumani Langar ko'chasi 7-chi Berk ko'cha 3-chi uydan Iskandar va Kamola savol yo'llayaptilar. Hozirda tug'ruq ta'tilidaman. Oxirgi marotaba 1.5 million so'm maosh oldim. Maoshlar oshadimi debdilar. Endi bunga ma'lumcha vakolatli organlar javob berishadi. Bu bo'yicha alohida bizda nima yo'q javob. Maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ilk qadam dasturi nima beradi? İlk qadam dasturi agar men bu haqida gapiradigan bo'lsam, menimcha nimamiz ham yetmaydi, efir vaqtimiz tugab qoladi. İlk qadam davlat dasturi bolalarni har tomonlama rivojlanishida, uni qiziqishlarini e'tiborga olgan holda boshlanadi, olib boriladi. Masalan, oldin davlat dasturlari asosida bolalarga biz ta'lim tarbiya bergan bo'lsak, tarbiyachi o'zi xohlagan narsani bolaga bergan. Ya'ni masalan, dumaloq likopcha chizish kerak bo'lsa, dumaloq likopcha chizgan. Bugun archa chizish kerak bo'lsa, qizil o'yinchoqlar bilan archa chizgan. Lekin bugungi kunda o'sha ilk qadam davlat dasturi asosida 5 rivojlantiruvchi markazni shunday resurslar bilan boyitish kerakki, bunda tarbiyachi endi bolani orqasidan yuradi. Ya'ni tarbiyachi bolani ta'limga yo'naltiradi. Yo'naltirish tartibi bu o'sha resurslarni boyitishi, guruhdagi o'sha rivojlantiruvchi markazlarni tashkil etilganligi va bolani qiziqishini, ya'ni ta'lim olishga qiziqishini yo'lga qo'yadi va bu asosda bolaga ta'lim tarbiya berib boradi. Xo'p, demak, ochiq muloqot Telegram botimiz orqali kelgan savollarga o'tamiz. Bog'chalardagi sanitar gigiyenik narsalar, sovun, qog'oz va shunga o'xshash narsalar ham ota-onalarni bo'yin yuklanadi. Shu qanchalik to'g'ri? Bu bog'chalarda bor haqiqat deganimiz bilan, lekin har bu to'g'ri emas. Bor, to'g'ri, bunaqa holatlar bor. Ota-onalar olib keladi. Ota-onalar olib keladigan holatlar ham yo'q emas. Lekin bog'chada bugungi kunda oldin vasiylik kengash bo'lar, hozir kuzatuv kengashlari bor. Kuzatuv kengashlari mana shu pulli masalalarda o'sha noqonuniy pul yig'imlarini oldini olishdi. Ular vakolati juda katta belgilangan. Ular uchun alohida nizomlar belgilangan. Ular buni nazorat qilish va bu agar homiylik yoki kimdir yordam, beg'araz yordam ko'rsatmoqchi bo'lsa, bu asosda alohida o'sha ishlab chiqarish yig'ilishi, bayonnoma va qarorlar qabul qilinadi. Lekin imkon qadar bugungi kunda o'sha gigiyenik qog'ozlardan tortib o'sha sovunlargacha berib kelinmoqda. Tuman maktab ta'lim bo'limi tomonidan o'sha yil davomida doimiy smetalarga qo'yiladi. Smeta maxsus smetaga qo'yiladi. O'sha smetaga qo'yilgan mablag' hisobiga o'sha gigiyenik vositalar, o'sha sovunmi, o'sha qog'oz salfetkami, hammasi antiseptiklar hammasi yetkazib beriladi. Yilning boshida u rejaga kiritiladi. Men Yashnobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasi 2-uy 60-chi xonadondanman. Meni 3 yoshga to'lgan bolamni 371-chi bog'chaga bermoqchi edim.
Yagona darchiga borib navbatga yozilgandim. Navbatim 300dan tepaga yozildi. Lekin men ishga tushishim kerak. Oldinroq topshirsam bo'ladimi? Iltimos yordam bersangiz. Boyligi yuqoridagi aytgan javobimiz, demak, o'sha yaqin o'ziga yaqin bo'lgan imkoniyati mavjud bo'lgan bog'chaga berib turadilar. Agar ular haqiqatda ishlash xohlasalar. O'sh joyi mavjud bo'lgan. Yashil zona uchun 15 ming so'mdan pul yig'iladi bog'chalarda. Shu to'g'rimi deyshapti? Bu har doim aytvamiz, mana hozir noqonuniy. Buning hech qanaqa pul yig'imlariga yo'l qo'yilmaydi. Agar shunaqa holat kuzatilgan bo'lsa, aniq manzillari, telefon raqamlarini aytsalar, buni joyiga chiqib o'rganib, o'rnatilgan tartibda bunga savollariga javob beramiz va o'sha tegishli xodimlarga chora ko'riladi. Anora Qodirova savol yo'llayaptilar. Assalomu alaykum. Mani bolam 4-da, mani 2-ta qizim 605-chi bog'chagacha chiqadi. Savolim, bog'chaga fond puli bormi? Maktabdachi va pul berish zarurmi? Ovqat pulidan tashqari. Bu hamma savollaringizni ko'rdingizmi? Bir-biriga o'xshab ketyapti hamma savollar. Yo, ularni tomoshabinlarimiz savollari bir-biriga o'xshab ketyapti. Men ota-onalardan so'rardim, o'sha Telegram bot kanallarimizga ulanib, bu savollarni va o'sha har bir ta'lim tashkilotida tashkil etilgan stendlar, kuzatuv kengashlarining raislari va ularning vakillari va o'sha tadbir joiz qiladigan bo'lsa, masalan, pedagoglar ham tarbiyachilar bildirmagan holda rahbarga shunaqa holatlar yo'l qo'yilgan bo'lishi mumkin. Oldin ta'lim tashkiloti o'sha rahbariga murojaat qilgan holda bu narsani muammoni yechimini topish kerak. Chunki hech qanaqa pul yig'imlariga yo'l qo'yilmaydi, bu qonunda taqiqlangan. Bog'chalarda tarbiyachilarni oyligi oshish kutilyaptimi deb savol berishdi. Uni vakolatli organlarimiz bilishadi. Xo'p, nega maktablarda sinf fondiga deb oyiga 30 ming so'mdan pul yig'tirishadi? Buni qanday tushunish mumkin? Endi bu masala bo'yicha mana hozir bog'chada ham mana shunaqa holatlarimiz uchrab turayotgan holat bo'yicha savollar bo'ldi. Endi maktablarimizda albatta kuzatuv kengashlari har bitta maktabda avvallar vasiylik kengashi deyilgan, hozirgi paytda kuzatuv kengashi bu ota-onalar tomonidan tuziladi. Har bitta sinflarimizda ham kuzatuv kengashlari a'zolari mavjud. Ota-onalar tomonidan o'sha yig'ilayotgan qanchadir summalarimiz, masalan 30 ming bo'ladimi, 20 ming bo'ladimi, qanchadir summalar bu ota-onalar tomonidan o'zlari o'zaro hal qilingan holatda yig'ishadi. Maktab tomonidan hech kimga hech qanaqangi maktab fondi yoki sinf fondi degan belgilangan bironta summa aytilmaydi. Bu noqonuniy hisoblanadi. Chilonzor 19-chi kvartal 54-3 Qurbonov yashin savol yo'llayaptilar aniq manzili bilan. Maktab 101-chi masalasi. 101-chi maktab masalasi. Maktablarda oyiga 20 ming so'mdan fond puli yig'iladi. Majburiy, shu to'g'rimi? Aniq javob so'rayapman. O'g'lim 4-chi sinfda o'qiydi. 4 soat darsda bo'ladi. Joy yo'q, xona yo'q deb ertalab jo'natishadi. Prodlyonkaga 15 ming so'm to'lasak, 2 soat kech keladi. Pul bersak, qayerdan topiladi? Debdi. Demak, uzaytirilgan guruhga 15 ming so'mdan pul to'laymiz debdilar. Yana 20 mingdan pul yig'iladi debdilar. Demak, maktab ham masjidda gap, lekin maktabda umumta'lim maktablarida ta'lim olish bepul. Ota-ona o'qituvchiga hech qanaqa pul to'lash shart emas. Agar ota-ona maktabga yordam qilgisi kelsa, har bitta maktabning o'zining hisob raqami bor. Bemalol maktabning hisob raqamiga yordam qilishim, pul o'tkazishim mumkin. Lekin maktab umumta'lim maktablarimizda ta'lim bepul. Qarang, maktablarda umuman mana masalan oldingi yillarga qaraganda o'qituvchilar tomonidan, pedagoglar tomonidan, maktab ma'muriyati tomonidan pul yig'ishga barham berildi. Buni guvohi bo'ldik. Lekin shu maktablarda ota-onalar qo'mitalari bor, to'g'rimi? Ota-onalar. Ana shu ota-onalar tashkil etib beradiki, mana masalan noutbukga yig'ishimiz kerak, televizorga yig'ishimiz kerak, boshqa narsaga yig'ishimiz kerak deyishadi-da, shu pulni yig'ib shu maktab uchun xarajat qilishadi, to'g'rimi? Lekin maktab ma'muriyati shuni bilib turib qarshilik qilmaydi-da. Al maktab ma'muriyati qarshilik qilmagandan keyin shu ota-onalar komiteti bu tashabbus ko'rsatadi. Bu tashabbus qayerdan kelib chiqadi? Uni kimandir shu tashabbusni qo'llab-quvvatlaydi, to'g'rimi? Masalan, agar siz meni sinfimga televizor kerak demasangiz, ota-onalar o'z-o'zidan televizor olib bermaydi sizga, to'g'rimi? Endi bu masalan men o'zim bitta tumanga biriktirilganda xuddi shunaqa holat bo'lgan. Maktab sinfda masalan 35 ta
o'quvchi ta'lim oladigan bo'lsa, o'sha ota-onalar yig'ilish qilib kelishgan o'sha sinf xonasiga televizor yoki noutbuk yoki parda olamiz yoki o'sha bolalarimizni toza suv ichimlik suvini ichishi uchun suvlar olib kelib qo'yamiz degan holatlar bo'lgan. Demak, ota-onalar o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqqan. Demak, eng asosiy bu ishlarni tashkilotchisi ota-onalar o'zlari bo'lishadi. Ota-ona shuni bera olmasa, uni bolasini ham chekkaga chiqarib qo'yishadi. Maktab ma'muriyati e'tiroz bildirgan taqdirda ham ota-onalar aytadiki, biz o'zimiz xohlayapmiz. Biz hech kimni majbur qilmayapmiz degan xulosalar bo'ladi. O'shaning uchun ham birinchi o'sha pul yig'irishga, pullarni o'sha maktabda sinf xonasida ortiqcha narsalarni qo'yishga eng birinchi tashkilotchi ota-onalar bo'ladi. Maktab ma'muriyati ham bunga masalan ota-onalar kengashi o'sha qaror chiqarib qilsa, ota-onalar palonchi sinfda noutbuk bo'lishi kerak, shu noutbukdan o'qituvchi darsni yaxshi o'ta oladi deb birinchi shu ota-onalar shu maktabda shu o'qituvchiga noutbuk kerakligiga tashabbuskor bo'ladi. Lekin hozirgi kunda Toshkent shahrida ko'pgina maktablarimizda sharoitlar yaratilgan, interaktiv doskalar bilan ta'minlanyapti, kompyuter texnikalari bilan ta'minlanib kelmoqda. Endi 100% bo'lmasa ham 50-60% maktablarimiz texnikalar bilan ta'minlangan to'liq. Rahmat. Ochiq muloqotda juda ham ko'p teletomoshabinlarimizdan savollar bo'lyapti. O'ylaymanki, savollarni mas'ul xodimlarga yetkazamiz. Albatta, bu savollarga yechim topiladi. Bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etgan maktabgacha ta'lim va maktab ta'limi mutasaddilariga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Keyingi ochiq muloqotlarda ko'rishguncha.